Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli obunachilar hamda YouTube kuzatuvchilar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, kanalimizda ashaddiy obunachilari. Hop, akalar, xudo xohlasa qo'chqorlarni ham haqiqiy zo'rlardan yetib ketdi mana. Chiroyli narsalar ekan, dumbalarini ham qarang. Rasmidan tekis tekis чёткий narsa ekan. Birortasini bir dumbasi osilgani yo'q. Shoxlari ham yo'q ekan mana. Hammasi lekin chiroyli narsalar mana. Olib, maza qilib boqadigan yeridan yetib kelibdi mana. Xudo xohlasa pullari ham yengil bo'ladi mana. Hammasi zo'r. Keyin bitta obunachini qo'ylari. Like bosib qo'llab-quvvatlab turinglar, xudo xohlasa yangi obunachilar, obuna bo'lmanglar, obuna bo'lib qo'yasizlar mana. Sizlar uchun xudo xohlasa yana zo'rlardan chiqarib berishga harakat qilamiz. Qo'ylarni ham shu zo'rida. 2026-yil 5-yanvar. Qo'ylarni ham xudo xohlasa zo'rlardan xillangan mana, bir xilda, hammasi standart. Birorta xudo xohlasa katta kichigi yo'q, bir xilda mana. Kelib ko'raveraman desalar ham lokatsiyani tashlab berilaveradi. Manzilimiz o'sha Namangan tumani Tepo'g'ron qishlog'ida, o'zimizni xonadonda. Bexijolat mana. Sinovda o'tdi hammasi. Yeb ichishlari zo'r. Yemaydigan, ichmaydigani bo'lsa, bemalol telefon qilib nima qilaverasizlar. Buni ichida yemaydigan, ichmaydigani chiqmaydi xudo xohlasa. Hammasi sinovdan o'tdi mana. Keyin soni ham 14 dona. Mana qo'chqor haqiqiy zo'r. Hammasi qo'zi, ishakka chiqmagan, ish yormagan mana. Qurbonlikkacha vaqt tursalaring, xudo xohlasa qurbonlikkacha zo'r bo'ladi bular. Quloqlarini ko'pi ham butun, kesilgani ham bor mana. Hammasidan bor mana. Chiroyli narsalar muhimi bularni. Olib maza qilib boqing, turgan puldan foyda yo'q. Mana buni tashlab qo'ysangiz, xudo xohlasa pulingizga pul qo'shilib turadi. Bundan buyon kundan kunga narxlar qo'shilib bormoqda. Lekin bular sizlar uchun obunachilar narxini yengil qilib beraman. Bir joyga olishganga, tanlab olishga 4 milliondan, bir joyga olishganga 3 million 800 dan. Tanlab olaman desangiz 4 milliondan olaverasizlar mana. Qaysi biri yoqsa, mana bu yoqdi desangiz, alohida video ham qilib beraveramiz, alohida. Havasi zo'r. Kelib ko'raman desangiz, lokatsiyani bemalol tashlab berilaveradi mana. Hammasi chiroyli mana. Bexijolat. Buni olsangiz xudo xohlasa ziyon qilmaysiz bulardan. Haqiqiy qo'ydoqlardan qo'ylar yetib keldi. 3 million 800 ming so'mdan maza qilib boqing mana. Bir joyga tashlab mana. Qo'ylarda xudo xohlasa ayb g'ubori yo'q. Hammasi shu bir qo'rada yotgan mana. Hamma yana oyoq qo'llarini ham ko'rib oling mana. Kimga yoqqan bo'lsa bemalol aloqa chiqaverasizlar. Qo'ylar hammasi dahshat. Xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kimga yoqqan bo'lsa bemalol aloqa chiqaveringlar. Bu yerga buni qo'yib qo'yaman nomerni 95lik 429 96 96.